Favqulodda vaziyatlar vazirligining Toshkent viloyati tumanlaridan biridagi rahbari Qayerda nima ish qilasiz? To'rt boshlig'isiz a? Ariza ko'chasiga tadbir o'tkazib, MCH rahbari murojaat qilib, o'zlari chiroylarni qirg'oqlarda mustahkam ishlarni amalga oshirib kelishini, ushbu hududlarda ish bajarish bo'yicha shartnomani imzolaganligi, hozirda favqulodda vaziyatlar bo'lim boshlig'i yuqorida obyektlarni ariza muallifiga olib berganligini vaj qilib, hozirgi kunga qadar arizachidan 24 ming AQSh dollari olganligini, hozirda qolgan 39 ming AQSh dollari miqdorida pullarni pora tariqasida talab qilib kelayotgan ma'lum qilgan. Qadam ishlovga pullar qoldirilgan bor yoki yo'qligini tekshiramiz hozir. Hozir ko'ryapsizlarmi? Pullarda mana o'ng tomonda kaf sohasida och yashil tusdagi kukunjlarni tovlanib turganini ko'rishimiz mumkin. Surtib olamiz qo'llaringizni. Mazkur tuman hududidan oqib o'tuvchi uchta soy qirg'oqlarini mustahkamlash va beton plitali yo'l o'tkazgichlari qurish bo'yicha umumiy qiymati 5 milliard 40 million so'mlik tuzilgan shartnomalarni go'yoki vazirlikdagi hamkasblari orqali mahalliy mas'uliyati cheklangan jamiyatga olib berganligini ro'kach qilib, uning rahbaridan 63 ming AQSh dollari miqdorida ulush talab qilgan va joriy yilning mart aprel oylarida 24 ming dollarni olgan. Mansabdor shaxs noqonuniy harakatlarni davom ettirib, mas'uliyati cheklangan jamiyat rahbaridan qolgan 39 ming AQSh dollarini ham berishini so'ragan. Davlat xavfsizlik xizmati xodimlari tomonidan Bosh prokuratura huzuridagi departamentning Toshkent viloyati boshqarmasi va Favqulodda vaziyatlar vazirligining shaxsiy xavfsizlik boshqarmasi bilan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbirda u talab qilgan pul mablag'idan 25 ming dollarni o'zining xizmat avtomashinasida olgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan ushlandi. Hozirda unga nisbatan jinoyat ishi qo'zg'atilib, qamoq ehtiyot chorasi qo'llanildi. Hurmatli fuqarolar, kundalik hayotda shu kabi qonun buzilish holatlariga duch kelsangiz, Davlat xavfsizlik xizmatining 15 20 qisqa raqamiga qo'ng'iroq qilib xabar bering. Shaxsingizning sir saqlanishi kafolatlanadi.